Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar, yaxshi yuribsizlarmi hammalaringiz? Bugun mana yana bugun ham birinchi kuni, barcha bolalar kuni bayrami, bolalarimizni bayramlar bilan tabriklaymiz. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin baxtimizga bolalar. Hurmatli o'rtalar, mana hozir yana ko'p ulgumadik nimalarga. Men Iso haqida, ostingi go'ti suvdan qaynatilgan sharbat haqida video qildim deyodim qilmagan ekanman. Shuning uchun hali ham juda vaqti, xudo xolasa. Oldingi yugitni o'sha eritmasidan qilingan sharbat bo'ladi, eso deyiladi. Etga oldingi yugit, etda soda bor, sovun bor, kul aralashtiriladi, qaynatiladi. Va o'sha bitta aralashma hosil bo'ladi. U o'rgamchikanaga asosan dori. Asosan o'rgamchikana orqali o'sha chang bilan sho'r kasal kelib chiqadi. Chang bilan sho'r kasalga juda ham dori. Endi bu dori bo'lib kushot o'sha nimani chang sho'r davolab yubormaydi, lekin biroz bo'lsa ham yordam beradi. Sababi isoni foydasi o'sha uzumda tanasi masalan mana shu uzumda tanasi bo'lsa, mana shuni o'sha noyabr, dekabr, yanvargacha o'sha ko'hmay qilib saqlab beradi. Ko'hmay turaveradi saqlab. Chunki o'sha bunga mikrob yopishmaydi, o'sha tanaga oltin gugurtda bir ishlay obrabotka qilingandan keyin. Hozirgi mana tog'li rayonlarda bizdan 15 kun orqada bemalol. Issiq joylarda bo'lsa ham hali bu suv kirgan yo'q uzumlarimizga. Sepsa bo'laveradi. Bir 5 kun o'tkazib yo bir bo'lmasam 15 kun ichida 2 marta sep qo'ysangiz hozir shundan shag'iga. U o'zingizga havola, kimlardir balki foydalangan bo'lsa kerak u, ko'pchilik foydalanmaganlar bo'lsa shu 5 kun 6 kun o'tkazib sepsiz bo'laveradi. Chunki uni zarari yo'q, zaharli emas. Eng asosiysi o'sha sepgandan keyin uzumda mevasi va tanasi o'sha oltingi go'ti suvda yuvilib qoladi. Sababi o'shandan havo isigan sari hid chiqib turadi gap. Oltingi go'ti hidi kelib turadi. Va shu natijada o'sha juda ko'p haligi hasharotlar yopishmay turadi. Har holda yordam bo'ladi. Yana keyin uni o'sha sepganingizda bir o'g'li uzumda tanasini ham yuvorasiz. Tanasi ham shimib oladi. Shu bilan oftob chiqqanda mana hozirgi shu holatda ozmoq hidi qolmadi. Turov kuni sepovdik biz. Hidi chiqib turadi ostingi yugit. Bu degani o'sha ishlab turibdi degani, hidi chiqib turdi. Shuning uchun oltingi yugitni suvini normasi 10 litr suvga 150 gram qo'shaman men. 10 litr suvga yoki bo'lmasam 20 litr suvga 250 gram bo'laveradi. Yoki bo'lmasam 100 gram 10 litr suvga 150 gram norma. Hozir birinchisida hozir 10 litr suvga 150 gram qo'shinglar, keyingisida 100 gram bo'ladi. Chunki keyin uzum doni kattalashib qoladi. Kuch kelmaydi. Yoki bo'lmasam shu 3 marta sepsiz 5 kun 5 kundan 100 gramdan qo'shing. Chunki qancha nima dozasi norma pastroq bo'lsa norma bo'laveradi, yaxshi bo'ladi. Bu nimadan o'tgan? Chunki o'zim sepib turaman, yana hozir sepdim va yana o'zim yana bir marta sepaman. Shu bilan o'sha ungacha suvlar uzumlarning nimasi doni semirib qoladi. Yana bir sepganda buni o'sha apparatda, karcherlarda changitib sepasiz. Endi ko'pchilik sepmaydi, dog' bo'lib qoladi, lekin biz sepamiz. Men sepaman, foydalanaman albatta. Uzumning sifati chiroyli bo'lgandan keyin bilinmaydi. Eng asosiysi uzumda bandi o'sha oktyabr, noyabrgacha saqlab turaman. Shunaqa ko'hmay bo'lib turadi. Uzumda vidini ana shu tanadagi bandi nima qiladi? Vid qo'shiladi. Masalan, mana hozir ko'rsatib qo'ya qoling. Mana. Mana shu oltingi yugit sepilgan uzumda bandi mana shu noyabr, dekabr, yanvargacha shunaqa ko'kmek, zeb-zelyonlik bo'lib turadi. Masalan, mana. Mana shunday bo'lib turadi. Chunki o'sha sho'r changni tushirmaydi. Lekin changda sho'rni tushirmaydi deb sepmasdan ham bo'lmaydi, sepib turish kerak. Mana hozir yana bir marta sepamanmi bo'ldi, uj doni katta bo'lyapti. Hozirgacha sepildi o'sha nimada. Men nimaga yozib qo'ymagan ekanman uni undaqaga. Registratsiya qilib sepganimda aytmagan ekanman, video qilib ulgurmagan ekanman. O'shaning uchun qarasam bu ham kerakli ekan, ko'p savollar bo'ldi. Shu esoni foydasi mana shu tana dahshat chiroyli turadi, ko'kmay turadi. Endi noyabr, dekabrga borib mana uzumingizni shu tanasi ko'hmay tursa liboy bozori ham zo'r bo'ladi, tovar vid chiroyli bo'ladi.
Şunun için ortaklar şu altın gögütü suyunu insanı sevsalaydı bol uğradı. Tepiş miktarını ettim. Tepiş miktarı öşe 10 litre suga 150 gram. Yok olmasam 100 gram. Aşı nimaları top toza bulup duradı. Ben hazır geçe 2 metre septim. Lekin bizim havalarımız ısık köpçüye karagandı. Lekin öşe tağlı rayonlarga, Kırgızstanlarga öşe Kazakistan'da öşe bizden salkırrak bugan joylarga bemalol sepsa bo'laveradi. Çünkü hali ularda bor. Men hozirgacha 2 marta sepdim, registratsiya qilib qildim deb o'ylagan edim. Qarasam, buni yozib qo'ymagan ekanman. Shuning uchun nimada aytishim kerak edi. Hali ham bo'lsa hechdan ko'ra kechdan ko'ra hech deb mana shu ko'pchilik bizda sepmaydi, shu vidini buzib qo'yadi deb. Lekin men sepib o'raman, menda zarar qilmayman. Menga juda ham foydasi ko'p tegadi. Menga o'shani zarari yo'q, chunki menga foydasi ko'p, yaxshi foydasi. Endi o'sha ko'pchilik o'sha nima deb o'ylaydi, haligi iz qilib qo'y, izi qoladi, nimani uzumni nimasida iz bo'lib qoladi deydi-yu, menda unaqa kuzatilmagan, chunki chiroyli bo'ladi. Yana eng asosiysi o'sha shuning uchun uni oltin gugurt sepgandan keyin albatta ya beleton sepaman, yo bo'lmasa kvadrat sepib boraman. O'sha kecha sepilgan chang sho'rga u ham qaymoqqa o'xshaydi, oq bo'lganligi uchun beleton ham kvadrat ham qaymoqqa o'xshaydi, suvga aralashtirsa oppoq bo'ladi. Oppoq bo'lgandan keyin haligi nimaga sepsiz o'sha ancha muncha dog'lar bo'lgan bo'lsa, haligi esoda uni qoplab yana chiroyli bo'lib qolaveradi. Ana shunaqa yo'llari bor. Shuning uchun o'rtoqlar hali ham harna bo'shashmanglar. Esoq bo'lsa, esoq kimlardadir ko'p joylarda bordi. Bizda esoqni tayyor magazinda sotadi bizda. O'sha men 100 gram yoki 150 gramdan qo'shaman 10 litrga. O'sha qo'shib oxirib, lekin aslo boshqa narsaga qo'shib sepmanglar. Bitta o'zini seping. Ximiya dorilarni ham hech qachon qo'shib sepmanglar o'rtoqlar. O'zini seping. Juda shoshilsiz. Bugun sepdim, 3 kun o'tkazib, keyingisini seping. Ko'pchilik o'ylaydiki, ikkitasini esoga zaharni, unga boshqani qo'shib sepsam, doyna udar bo'ladi dedi, yo'q. Ikkita narsa bir-biriga aralashgandan keyin nima bo'lib qoladi? Reaksiya berib yuboradi. Masalan, nima desam bo'ladi? Qanday tushuntirish kerak? Masalan, ikki xil, masalan, kompotga bir boshqa bir o'riydi kompotiga boshqa kompotdimi yo bir ayrondimi qo'shib yuborsangiz qanday bo'ladi? Shunga o'xshagan degan gapda u ham. O'zini seping, juda shoshilsangiz 3 kun o'tkazib, keyingisini sepib qo'y. 3 kun 3 kundan keyin sepsa bo'laveradi, zarar tegmaydi. Shuning uchun nimani esoqni ko'pchilik 500 gram qo'shaman, 300 gram qo'shaman dedi, yo'q. Bu hozir mevalar nozik, o'shani 100 gramdan 150 gramdan qo'shib seping, juda yaxshi bo'ladi. Ozgina-ozginadan sozgina o'sha davolab, sizga o'sha mana uzumimizda o'sha shoqini, tanasini, uzumni mevasini, tanachasini yopib oladi, qoplab oladi. Ne shu ko'p kasaldan saqlaydi. Har holda yordam beradi. Albatta, fungisidlar, ximiyalar qilinadi, lekin esoqning o'z o'rni bor. Men kanda qilmayman, chunki sepib boraman har yili. Shuning uchun qo'rqmasdan esoqni 100 gram bo'lmasa 150 gramdan qilib 3 kun o'tkazib, 2 marta hech bo'lmasa berib qo'ying, yoki bo'lmasam 10 kunda 3 marta sepib qo'ying, 3 kun o'tkazib. Yo bo'lmasam 15 kunda seping. Tog'li rayonlarda bizdan salqin joylar, masalan, Jallovod, O'sh, Baqa Aravon, Qozog'istonlar ham bizdan salqinroq bo'lsa, bemalol 5 kun 5 kun o'tkazib, orada o'sha masalan, bugun zahar sepgan bo'lsangiz, 1,5 kundan keyin esoqni sepib qo'yavering, zarar qilmaydi bir-biriga. O'zi ximiya mana fungisidlar 1,5 soat, 2 soatda o'zi juzag'imini yarim kunda o'ziga singib oladi. Mana bir kun hamding, 2 kun, 3 kun tursin, keyin o'sha orada albatta esoqni kim qo'lidan kelganicha, chunki bizda bor, masalan, qayerdadir pishirib sotsa kerak. Bizda shuning uchun bizda oson. Endi yo'q joylar bo'lsa mayli, unda harakat qilmanglar, pishirishni bilsalaringiz, unda o'zlaringiz bilasizlar. Buni ham normasi bor, qanday pishirishda o'sha oldin dalada pishiriladi. O'sha eng asosiysi o'rgamchi kanani tushirmaydi va
tanani chiroyli qilib saqlaydi. Shuning uchun omon bo'ylar, sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Xat yozinglar, kommentariyalar qo'ldan kelgan savolga javobni beramiz. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Yana bir bitta mavzu bor. Undan keyin hali kechga qilamiz, xudo xolasi. Hozircha Eso haqida, Esoni albatta foydasi ko'p. Yana qaytarib aytaman. Uzumda vid chiroyli qiladi. Uzumda o'sha voshini, uzumda voshlarini tanasi chiroyli ko'kmay bo'lgandan keyin liboy odam oladi, yoqadi va saqlashga zo'r bo'ladi. Qishga saqlaganda shu uzumlar yaxshi bo'ladi. Mayli omon bo'ling o'rtoqlar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Yani mana shu hozirgi holatimiz soat 3 bo'ldi. Uzumlarimiz mana. Chiroylik bo'lib turibdi. Kundan kun mana aldimga suv kirib qoladi, yaxshi bo'ladi. Mana toza bandlari xudo xolasa betlarda bir muammo yo'q. Mana shu tanalarni ko'rib qo'yinglar. Tanalar mana shunday soppa-sog' bo'lish kerak. Agar kasallik bo'ladigan bo'lsa, mana shu tanasiga sho'r bilan chang o'xshagan narsa tushib qoladi. Qorayib qoladi. Ana shundan saqlaninglar. Shuning uchun omon bo'ylar, sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Xo'sh. Albatta yaxshi kunlarda hammamizni ko'rish nasib qilsin. Mana uzumlarda albatta hozir kunda tekshirib turinglar, oralarini ko'ringlar, mana nimalarini ko'ringlar, mana tanasini. Lupada kerak bo'lsa bo'lmasa, o'sha telefonni chirog'ini yoqib kechqurun ko'ringlar, yaxshi ko'rinadi. Shirasi bo'lsa yaltirab turadi. Shirasini biladiganlar bo'lsa yaltirab qoladi. Bo'lmasa yaxshi bo'ladi mana. Videolari tuzuk chiroyli, xudo xolasa. Mayli o'rtoqlar. Yana bir yangiliklar bor. Xudo xolasa xabarini beramiz. Bu toyfa uzumlarimiz. Probaga ekkanmiz, lekin toyfa ham yaxshi. Mayli o'rtoqlar. Omon bo'ylar. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Yaxshi kunlarda ko'rishni nasib qilsin.